30-yillarda Yaponiya poytaxti 1940-yilda 12-chi olimpiadani o'tkazish uchun tanlandi. Ammo vaqt notinch, havodan urush hidi kelardi. Yaponiya hukumati o'yinlarni tashkillashtirish chog'ida chalg'imaslikka qaror qildi va ulardan voz kechdi. Tez orada 2-chi jahon urushi boshlandi va 12-chi olimpiya o'yinlari umuman o'tkazilmadi. Yana 20 yil o'tdi va Tokio o'z nomzodini taqdim etdi. Bu safar Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi Rimga ustunlik berdi va faqat 1964-yilda olimpiada birinchi bor Osiyo qit'asida o'tkazildi. Qadrli sport muxlislari, bugungi dasturimiz davomida sizga 1964-yil Yaponiya poytaxti Tokio shahrida o'tkazilgan olimpiya o'yinlari tarixi haqida ma'lumot beramiz. Aslida olimpiya o'yinlari Yaponiyada 1940-yili o'tkazilishi rejalashtirilgan edi, ammo 2-chi jahon urushi tufayli o'yinlar Helsinkiga ko'chirildi va keyin butunlay bekor bo'ldi. 24 yil kechikish ortidan olimpiya o'yinlari baribir Yaponiya poytaxtiga yetib bordi. 1964-yilda bo'lib o'tgan Tokiodagi yozgi olimpiya o'yinlari Osiyo qit'asidagi birinchi nufuzli musobaqa hisoblanadi. Yaponiya uchun ushbu sport bayramiga tayyorgarlik jarayoni urushdan keyin mamlakatni tiklash vaqtiga to'g'ri keldi. Odamlarda bo'lajak olimpiadaga qiziqish juda kuchli edi. Olimpiada o'yinlarini tashkil etish uchun Tokio umuman Yaponiya hukumati mana shu o'yinlarni o'tkazishga juda ham katta bir o'zini kuchini sarfladi. Aynan o'sha yerdagi yangi bino inshootlarini, sport inshootlarini qurilishi, eski uylarni buzilishi, magistral yo'llarni qurilishi, aynan shu obodonlashtirish, mana shu olimpiada o'yinlarida ishtirok etish uchun boshqa mamlakatlardan tashrif buyuradigan sportchilar, aynan ularning murabbiylari, qolaversa mamlakatlarning delegatlari ishtirok etish uchun barcha sharoitlarni yaratishga harakat qilishdi va mazkur sport o'yinlarida o'sha davrda yangi mamlakatlarning mana shu sport o'yinlariga qo'shilganligi, aynan shu olimpiada o'yinlarida Jazoir, Kongo mamlakatlari yoki Nepal mamlakatlarini olamizmi yoki aytaylik, masalan, Mo'g'uliston Xalq Respublikasining ilk bor ishtirok etishi kabi Trinidad Tobago mamlakatlarining ishtirok etishi o'sha davrda kuzatildi va bundan tashqari o'sha Janubiy Afrika Respublikasi sportda irqiy kamsitilishini amalga oshirganligi uchun mazkur musobaqalarda ishtirok etishi taqiqlandi. 18-chi olimpiya o'yinlarining o'ziga xos xususiyatlaridan biri g'oliblik uchun raqobat oshdi. Agar oldingi o'yinlarda olimpiya medallariga da'vo qilgan yuqori toifadagi sportchilar soni ahamiyatsiz bo'lgan bo'lsa, unda Tokioda ularning soni sezilarli darajada oshdi. Tokio olimpiadasi o'yinlari boshlanishidan bir necha kun oldin ketma-ket yomg'ir yog'adi va aynan olimpiada ochilish marosimi kuni yomg'ir tinadi. Quyosh charaqlab chiqadi. 90 ming tomoshabin olimpiya o'yinlari ochilish marosimini to'g'ridan-to'g'ri stadiondan kuzatishadi. Yaponiya imperatori Xirohitoning paydo bo'lishi bilan butun stadion qo'ng'iroqlar chalib, uni katta shovqin ostida kutib olishadi. Yaponiya imperatori ham so'zida olimpiya o'yinlari otasi Ferdi Kubertin haqida gapiradi va shu payt olimpiya o'yinlari asoschisi Kubertinning ovozlari yangray boshlaydi. Bu Kubertinning 1936-yil yozib olingan nutqi edi. The Olympic movement incorporated 118 national Olympic committees has now bridged every ocean. Yaponiya imperatori 18-chi yozgi olimpiya o'yinlarini ochiq deb e'lon qiladi. Shunda 8 nafar dengizchilar olimpiya bayrog'ini stadionga o'rnatilgan ustunga bog'lashadi. Shu payt yana bir qiziqarli jihat, musobaqalarning ramziy mashalasini bu safar sportchilar emas, balki talaba stadionga olib kiradi. Olimpiada mashalasini ko'targan yigit stadion yo'lida paydo bo'ladi. Tokioda an'ana buzildi. Mashalani stadionga 19 yoshli yapon talabasi Yoshinori Sakai olib keldi. Uning ismini biladiganlar kam edi, lekin bu yosh yaponlarning taqdiri uni butun dunyoga mashhur qildi. Yoshinori Sakaini dunyoning millionlab sportchilari o'zlarining vakolatli vakillari, olimpiyachilar tomonidan olimpiada olovini ishonib topshirishlari ramziy ma'noga ega edi. Olimpiada mashalasi yoqilishi davrida yetuk sportchilar, o'sha davrining eng oldi sportchilari olimpiya mashalasini yoqilishida ishtirok etishadi. Lekin Mexikoda bo'lib o'tgan 19-chi olimpiya o'yinlarida aynan
olimpiya mash'alasini yoqishdi. Yaponiyalik talaba, oddiy talaba Yoshiori Sakai mash'alani olib keldi. Bunga sabab Yoshiori Sakai o'zi Hirosimalik, Hirosimada tug'ilib o'tgan, aynan o'sha atom bombardimonidan omon qolgan yosh talaba edi. Va bu voqelik aynan shu Yaponiyaning tarixida alohida bir aks ettirilib, o'zini dunyoga ochgan yangi bir sahifadek ko'rinish oldi. Taniqli gimnastikachi Takashi Ono olimpiyachilar nomidan an'anaviy ravishda olimpiya qonunlariga, do'stlik qonunlariga, adolatli kurash qonunlariga sodiqlik qasamyodini aytadi. Yoshli sportchi Donald Shallander Tokio havzasida 4 oltin medalni qo'lga kiritadi. 100 metrlik masofalarda u rekord natijani qayd etadi. Bundan tashqari 400 metrga erkin usulda suzishda ham u jahonning yangi rekordini o'rnatishga muvaffaq bo'ladi. Bundan tashqari u 100 hamda 200 metr masofalarga estafeta musobaqalarida ham navbatdagi medallarni egasiga aylanadi. Balandlikka sakrash bo'yicha 22 yoshli jahon rekordchisi Valeriy Brumel uchun Tokio Olimpiadasi ikkinchi katta yutuq edi. 1960 yilda Rimdagi Olimpiadada kumush medalni qo'lga kiritgandi va keyingi 4 yil ichida tom ma'noda birinchi o'nlikdan tushmadi. U ketma-ket rekord o'rnatdi. Tokio Olimpiadasi unga oson kechgani yo'q. U 2 metr 3 santimetr balandlikda qoqilib ketdi va hal qiluvchi urinishda uni yengib o'tishga muvaffaq bo'ldi. Yakunda Brumel 2 metr 18 santimetr bilan g'alaba qozondi. Jon Tomas unga urinishlar soni bo'yicha yutqazdi. Brumelning istiqbolli yorqin faoliyati juda erta, 28 yoshida yakunlandi. Ukrainalik balandlikka sakrash ustasi mototsiklda avtohalokatga uchradi. G'ayri-insoniy harakatlar evaziga Brumel nafaqat yurishni o'rganishni, balki sportga qaytishga ham muvaffaq bo'ldi. 1970 yilda u 2 metr 7 santimetr balandlikka ko'tarila oldi va sport faoliyatini tugatdi. Aytgancha keyingi olimpiadada Mexiko shahrida balandlikka sakrashda inqilob sodir bo'ldi. Amerikalik Dick Fosbery oltin medalni qo'lga kiritdi. Olimpiada o'yinlari o'zini bir chegarasiz ekanligini namoyish qiladi. Sportchilarni ularni qobiliyati chegarasi belgilanmaganligini ko'rsatib beradi. Yana bir bor buni isbotini keltirib beradi. Avstraliyalik Don Fraser o'zining 3-chi olimpiya o'yinlarida Tokioda ketma-ket 3-chi oltinni qo'lga kiritdi. Ammo keyinchalik Avstraliya suzish federatsiyasi Freyzerni o'zining eski formasi bilan ochilish marosimiga kirgani uchun 10 yilga diskvalifikatsiya qildi va terma jamoa homiylarining g'azabiga ham sabab bo'ldi. U imperator saroyi turgan olimpiya bayrog'ini o'g'irladi va olimpiya o'yinlarida mast holda yurgan jarayonida politsiyachilar uni tutib olishganligi va uni chora ko'rishda va homiylarining g'azabiga duchor bo'ldi. Lekin shunga qaramasdan avstraliyalik muxlislar, o'sha yerda insonlari baribir buni yil sportchisi deb tan olishdi. Avstraliyaliklar uning sport xizmatiga e'tibor qaratishdi va yakunda yil kishisi deb tan olishdi. Qadrli sport muxlislari, Tokioda o'tkazilgan 18-chi yozgi olimpiya o'yinlari tafsilotlari haqida keyingi dasturlarimizda ham tanishishingiz mumkin.